Ассалому алейкум, урматтуу биздин Байке же YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Бүгүн 30 декабрь 2022 жыл. Ноокат шаарындагы туугандар, ушул Ноокаттагы сиздерге тооктордун баасын буюрса билип берели. Бир четинен тоок, индук, өрдөк, каз аралаш буюрса. Адам вообще көп го, мындай көп болбойт эле. Азыр баасы кандай болду? Андыктан биздин видеолорду ушул видеонун аягына чейин көрүп, бир лайктан басып келиңиздер туугандар. Күн суук, кар жаады. Бир аз кар агартып койду, жакшы болду. Кыйла чаң басты болуп. Туугандар, ой пикир жазып, лайктан басып коюңуздар. Андыктан биз бир четинен сиздерге чагылдырып, шашпастан, шашпай тартып сиздерге түшүндүрүп бааларын чыгарабыз. Ноокатта погода күн туман, погодачы. Погода суук. Эртең 31-нде деп вообще адам көп го тоок базарда дагы. Ассалому алейкум. Үйүнү канчадан экен акалар? 3. 3000дөнбү? Болуш канча аба? Тутту бала. Базар чечет. Багылды канча багынышты? Ассалому алейкум. Үйүнү канча экен ака? 5000. 5000, а? Көрсөң берейин, не кылсаң берейин. Канча эти бар? 10 кило. 10 кило ашык бар экен, а? Болар канча колго тийиши? 4800. Алты килограмм 400 дейт, а? Кимден экен? Канчадан экен? 3000ден, а? Булар бир аз кичинерээк экен, а? Эти жакшы эле экен, а? Охо, машалла. Бай. Ассаламу алейкум. Кимден экен тооктор? Меники. Канча пулу? 2000. 2000? Бул индиктай эле чоң го, а? О, бул кирип кетип тургасында. Болсо алып кетик. Бул брамабы? Брама. Була канчадан мастактериңиз? Мастакlar 800дөн кам болсун. 800дөн, а? Өрдөк канча экен ака? Алдым муну. Канчага алдыңыз? 1000 сомго? 1000 сомго алып тур өрдөктү. Ассаламу алейкум, өрдөктөр канчадан экен? 400дөн кетпеди. 400 сомдон? Башын өйдө кылып тартып койгон. Өйдө карабасаң. Ассаламу алейкум. Өрдөк кимден экен, өрдөктөр? Bizden. Канчадан пулу? 1000ден кам бар экен. 1000 сомдон, а? Yaşını köpüre betirmey halkaya çıkar. 105 kor boqshar. 2600. Канча кылып койдуңуз? 2600. Кайсыны? 2600, а? 2600ге бербей атат. Ассаламу алейкум. Тоок индик канчадан экен? Индигиңиз канча? Индик экөөнү 5000 сом кем бар деп атам. Бир мастак. Экөөбү? Хорозчу хороз. Хорозду 1000 сом деп атабыз. Чөжө хороз, брама. 1000 сом брама экен, а? Жакшы, соданга береке берсин. Кичине келиштирип берем. 1200дөн. Тоок канчадан экен, брамалар? Сеники? Канча пулу? 700 kam. 700 kam bor. Assalomu alaykum. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз, иштериңиз тынч, үйлөр? Бөдөнөн алып чыктыңыз. Канчадан болуп кетти бөдөнөлөр? Бөдөнө сизде көп экен да, а? Номериңизди берип коюңуз да, ушул номерин өткөндө бир экөө сурады эле. Телефон номерин ham yozib qo'y. Ошо номериңизди айтың, номериңизди. Aytayinmi? Ha, ayting, ayting. 0556 менен 64 64 74. Ana Салам бар. Ана туугандар, ушул номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Бөдөнө тукуму керек болсо, өзү керек болсо, ушул номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Азырла тууп атабы? Шулар тукумдан. Жок, эми oldim. Мыналар уже 35 күндүк болуп калды. 120 сатыш керек, бирок 100 берип атам эми. Буларчы? Булар чөжөк анан булар? Assalomu alaykum. Токтор канчадан экен? 600 сомдон, а? Булар короз окшойт да көпчүлүгү эле, а? Аралаш. Аралаш, а? Assalomu alaykum, ага, жакшысызбы? Үйүндү канча экен? 5. Канча эти бар? Assalomu alaykum. Канча экен сизде күндүк? 3000. 3000, а? Assalomu alaykum. 2000'diki жокпу? Мына чоң канча экен, аба? Ол билбейм кимден экенин. Sen ördek kimden eken? Nechi pul bağlar? Qaysi? Xo'rozlar 1000 so'mdan. Bering aka, yaxshi qildi. Assalomu alaykum. Qo'yon qancha qilib qo'ydingiz aka? Ularni sotilyapti. Bağladınız, qancha qildingiz? 400 so'm. 400 so'm, ha? Qaysi birini 400 so'm qildingiz? Markini. Nonmi? Bering, Yaxshi berib tur biroq. 400 berdim. Bu yaxshi. Yaxshi qildi. Assalomu alaykum. Qog'oz kimdan ekan? Pul qanchadan? 1,5 mingdan aka. 1,5 mingdan, ha? Assalomu alaykum. Xo'rozlar qanchadan ekan aka? 2000. 2000danmi? 2000dan. Semizli ekan, ha? Yaxshi qiladi-da. 17,5 yurdim aka. Assalomu alaykum. Lashaklar qanchadan ekan? 1200 so'mdan, ha? Lan go'sht qattiq emas-da. Uchovini 2800. Assalomu alaykum. Yo'q, xo'rozlar qanchadan ekan? Xo'rozlar 2000dan. 2000dan, ha? Bular Shahzodavi? Ha? Bu burudar qancha, burudar? 7000. Bruder kletka deb. Астында дагы бар экен да. Мына көңүнө турганы бар. Буга жем салынат, а? Булар канча экен, ака? Таксы телефон номерин бериң, монча-мунчасы кызыгып калган болсо чалып калышат буюрса. 222 Жасап бересиз да дагы, а? 222 менен. 222 менен 31 52 12. 31 52 12. 12, а? Чалып ушундай кызыккандар бруздер жасатыш керек эле дегендерге чалып көрүңүздөр. Жасап беребиз дейт, любой түрүн дейт. Soyup şeytlik. Канча деп атат? 2000 кеми бар дейт. 2000? Сизге чеке 800 сом. Вообще бүгүн кымбат го, токтор, а? 800 сом кеми бар. Бүгүн токтор кымбат. Ассалам алейкум. Канча экен такан? 1150 бербедим. 1150 бербедиң, а? Канча бербей койдуң? 1150. 300 сом берем ekan. Канчадан? 100 сомдон? 300 сом ekan. Экөө 300 сомбу? 150 сом кылган экен. О, канча экен каптар? Нече пул бересиз, мей? Канча? He? Айтыңчы пулун. 250 сом deyapti. 250 сом, а? Сиз канча экен? 200 сом. Сом деп канчадан экен? Канчадан? Наркын билбейм канча экен. Кимдики бул? 300, 300. 300. Пилкел деп пилкел. Кимден экен? Мына канча деп атат эле, укпадыңыздарбы? Чиж 200 сомдан, мына капас 500 сом экен. Капас өзүбү? Ona sava 500 сом deyapti, vajak. 500 сом, а? Xo'roz sotiladimi? Nima degan kanal? Ha, жакшы. Байкежи деген. Ha, men kelib topdim, berkin. Ha, бул жакта дагы бар бекен? Охо, машалла. Булар канчадан дедиңиздер? Topilmasam Bering o'shini bo'lmasa. Qaysini? O'shini olsinmi? Men ko'rsatganim qorarog'i bo'ladi. Az qanchadan keldi shular aka? Ben ko'ray shundan, beringchi. Shundan. Assalomu alaykum. Kimdan ekan? Sizlardanmi? Qanchadan ekan mastaklar? 2,5 mingdan, ha? Assalomu alaykum. Ekan xo'rozlar qanchadan ekan cho'chaq xo'rozlar? 3000 kam bor deb atamiz. Mastaklarichi? Mastaklar 1,5 ming kam bor. Bu qancha oylik cho'jlar? Hali qiqrimagan jo'jalar aka. 5-6 oylik bo'lib turdi, ha? So'zingizga beraka bersin. Haydang, haydang, haydang. Xo'roz kimdan ekan? Xo'roz bizdan. Qancha ekan puli? 5000, ha? Bering, qancha bo'lib ketdi? Qaysi? Mana odamlarni qarab. Men sotavdim. Ko'tarib ketadi. Bak shuncha odamdan nazarda boshqa xo'roz. Qaysi xo'roz bog'ida? O'rtada birov urib ketsa, 100 so'm uchun yetgandan keyin men olaman dedi. Deb keldim. Qaysi xo'roz bog'idasizlar? Berdingmi? Bo'lsa qo'ying aka. Ber. Ber. Qaysi xo'roz ketdi? Qana xo'roz? Makkanboy ekan oting, ha? Qishning kuni Xo'rozimiz qanaqa xo'rozimiz? Qayerga sotmading 4000? Uydagini qo'ymoq, adlichi rozi bo'lib bering. Onda o'sha uyda sotishing kerak edi-da. Mana men to'liq mana qara. Mana o'zi ham 3000. Temir yostiqdan chiqqan mana mana. Bor. Xo'roz qanaqa xo'rozimiz ko'raylik. Bo'ldi, ket bo'laring. Qani ko'rib qo'yaylik. Shuncha bo'lib qoldi. Mana o'sha xo'roz 3000 ga ketdi, tuganlar. Qaysidan chiqib o'tasiz? Туғандар, мына ушинтип биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Ушундай болду баалары. Бирок бүгүн кымбатыраак. Өзүңүздөр да ой пикирлер жазып коюңуздар. Бизге кызмат, реклама болгон болсо чалыңыздар, буюрса даярбыз. Иншалла.